Assalomu alaykum qadrli aziz yurtdoshlar, tong nafasini teleekran orqali tomosha qilayotgan aziz bizni muxlislarimiz, muxlisalarimiz va mana shu ko'rsatuvni doimiy ravishda tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz barchangizga xayrli tong tilab qolamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyatda bugungi ko'rsatuvimizni boshladik. Bizni tomosha qilasiz degan niyatdamiz, umiddamiz. Biz esa siz azizlarga foydali bo'ladigan maslahatlarni va mashqlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Biz har gal mutaxassis taklif etamiz ko'rsatuvimizga. Bizni doimiy mutaxassislarimizdan biri Abdulhamid Mirzayev yana bir bor bugun tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum, xayrli tong. Bu safar sizlarga xayrli tong bo'lsin. Bu safar yana ham tayyorlanib kelibsiz, mana ko'rib turibmiz, mana gantellar bilan. Bugun qanaqa mashqlar ko'rsatasiz endi? Bugun mana jamiyatimizda o'zini o'zi qiynab ozodigan insonlar ko'payib bormoqda. Har xil ximikat dorilarni ichib, biz shu ximikat dorilarni ichmasdan tabiiy chiroyli oziq sirlarini o'rgatmoqchimiz. O'sha hunarlaringiz ham bor. Qo'y, ana shaping deydimi, nima deydi? Ozdirish. Yoga mashqlari. Ozdiramiz, semirtiramiz deb. Semirtirish mashqlarini keyin ko'rsatamiz, ko'rsatasiz o'zi. Albatta, u semirtirishni u zalda ko'rsatamiz. Demak, boshlaymiz agar qarshi bo'lmasangiz. Birinchi inson o'zini tanasini qizdirib oladi. Umumiy rivojlantiruvchi mashqlar bilan bosh aylanasi, yelka, qo'l, oyoq, bel mushaklarini yaxshilab, umumiy rivojlantiruvchi mashqlarni yaxshilab bajaradi. Mana shunday holatda qo'llarni aylantirib, inson tanasi qizib bo'lgandan keyin bu uyimizda, hovlimizda, balki hamma yerda bor mana gantel orqali mashqlarni bajaramiz. Olamiz. Demak, qadrli tomoshabinlar, aytayaptilarki, mutaxassisimiz birinchi bo'lib, ya'ni gantelga o'tishdan avval tanani qizdirib olish kerak. Doimiy mashqlar, bo'yin mashqlari, qo'l, bel mashqlarini qilib, tanani qizdirib, o'sha aynan mana shu mashqni bajarish uchun tayyorlash kerak butun tanani. Ana undan keyin bu bajarayotgan mashqlarimizni ayollarimizga, qizlarimizga, yigitlarimizga, o'sib kelayotgan yosh avlodga hammasiga tavsiya qilgan bo'lamiz. Chunki mana shunday holatda buni bunday ushlab olamiz, mana shunday holatda shunday oldiga qo'yamizda, mana shunday holatda bajariladi. Bu nafas olib, nafas chiqarishga ham e'tibor beramiz. Mana shunday holatda tushirayotganda mashq chiqaramiz mana. Nafas chiqaramiz. Buni jismoniy qobiliyatiga qarab bajaradi. Jismoniy qobiliyatiga qarab 10 marotaba, 20 marotaba, 30 marotaba kundan kunga ko'paytirib boraveradi. Mana shunday holatda. Endi buni bajargandan keyin 20 marotaba bajargandan keyin qo'llar, oyoqlar yelka kengida bo'ladi. Yon boshga mana shunday holatda ko'tarsa ham bo'ladi. Bo'riga gantelni ko'taramiz. Mana shunday holatda ham ko'tarib yormaymiz. Mana shunday holat. Yelkamiz tengligida mana shunday holatda ko'taramiz. Aynan bu mashqni qanaqa o'sha foyda berishi ham to'g'ri bajarishga bog'liq, to'g'rimi? To'g'ri, noto'g'ri bajarilsa, albatta inson tanasi o'sib kelayotgan yosh avlod qiyshiq shakllanadi. Bu degani biron-bir tanasi qiyshayib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun har bir mashqni to'g'ri bajaramiz. Endi mana hozir ko'rsatayotganingizda ko'rdim, qo'lingizni ko'targaningizda boshimiz bilan demak qarash kerak, a? Chunki mana menimcha o'shanda bo'yinlarimizga ham foydali bo'ladi. Albatta, ham bosh bo'yinlari ham yelka qo'l mushaklari rivojlanadi mana shunday holatda. Hozir ikki xil ko'rinishini ko'rsatdik, endi uchinchi ko'rinishi mana shunday holatda teng bajarsa ham bo'ladi. To'g'ri nafas olishni ham bilish kerak ekan, ko'rdingiz shaxsan. Chunki insonda yurak urib turadi, yuragimizga og'irlik, yuklamalar tushmasligi uchun bu nafas olib, nafas chiqarish mashqlarini ham to'g'ri bajarish kerak. Keyin mana shunday holatda mana teng bajarsak ham bo'ladi. Buni uyda bajarib ko'rish kerak. Ayniqsa mana shu bileklari osilib qolgan yigitlar, qizlar, ayollarimiz uchun mana shunday holatda oyoq nagruzka bu yoqqa tashlab, mana shunday holatda deganimizda uyda bajarib ko'rganda mana shunday holatda. Buni ham
ko'proq bajaramiz mana shunday holatda mana. Mana qo'limiz, bilagimizni badanimizga qon va qornimizga yopishtirib olgan holatda mana shunday bajarib ko'ramiz. Mana shunday holat. Ana undan keyin mana shu yerda asosi mana bilakdagi yelka qismidagi mana shu yerlar tortiladi mana shunday holatda bajarganimizda. Ha, aynan demak o'sha badanimizga yopishtirib bajarishimiz kerak, to'g'rimi? Ha, bajarishimiz kerak. Agar kun issiq holatda bo'lganda bu futbolkada bajarganimizda bu qayerga hozir mana shu bajarilgan bilinardi. Ha, mana shu yerda tanamiz doimiy ravishda shug'ullangan insonlarda bilinadi. Mana shunday holatda bu yelka qismlarimiz nafaqat bilak, mana yelka qismlarimiz ham mana shunday tumanoq holatda chiroyli shakllanadi. Mana shu mashg'ullarni kun davomida kech paytmi, abeddami yoki yotishdan oldinmi bir qizib olgandan keyin 5 minut, 10 minut yoki 15 minut daqiqada mashg'ullar bajarish maqsadga muvofiq bo'ladi. Abdulhamid aka, hozir mana bilaklarni o'sha semirib ozgan bilaklarni o'sha chiroyli ozish, ya'ni osilib qolmaslik uchun bilak o'zi odatda bo'ladi. Chiroyli qanday qilib o'sha ozish sirlarini o'rgatdingiz, to'g'rimi? Ba'zi hollarda shunday bo'ladi, bilasizmi? Aytaylik, hali yosh deylik, endi 30 ga kirgan yoki 30 ga ham kirmagan, lekin bilaklar ayniqsa ayollarda shunday kuzatiladi, shunday holat bilaklari aksincha juda ham kengayib yoki semirib ketgan bo'ladi. O'shani deylik bilaklarni ozdirish uchun ham qandaydir ganteldan foydali mashqlar bormi? Shunday mashqlar ham. Og'irligiga qarab ayollarimizda bu sal og'irroq bo'lishi mumkin. Endi vesiga ham qaraydida, masalan 80 kilolik vazinga 70 kilolik ayollar uchun mashi yetadi. Hozir qancha og'irlik? Bu yarim kilo og'irligi, yarim kilo. Bu 70 kilolik og'irlikdagi, 80 kilolik og'irlikdagi ayollarimiz uchun mana shu mashqlar tavsiya etiladi. Bundan ham 300 gramlik yoki 200 gramlik yoki 450 gramlik, 400 gramlik gantellarimiz bor. Bundan ayollarimiz bemalol foydalansa bo'ladi bu mashqda. Keyin mana bu mashqda ham bajarsa bo'ladi mana shunday holatda mana. Orqasiga, yelka qismiga tushiradi, mana ko'rsatdim-ku, tomoshabinlar. Mana shunday holatda. Mana shunday holatda bu chunki mana mana yelkaga bu tushadi. Mana shunday holatda bajarsa bu tortilgan mana bileklar osilib qolgan bileklar uchun yaxshi ko'rinadi. Mana yaxshi tortiladi, ham chiroyli shakllanadi. Haligi ustivosh kiysa ham, ustivosh kiyganda ham beri sig'may qolishi mumkin-da ba'zi bir narsalar ustivosh. Buyog'i keng bo'lib qoladi, buyog'i tor bo'lib qoladi. Shuni bir xil chiroyli bo'lish uchun mana shunday holatda mashg'ul bajar. Buni teng qilib ko'rsatib beraman hozir. Mana shunday yelkaga olamiz, mana shuni to'g'ri ushlab olamiz. Mana shunday holatda mana. Bu to'g'riga shakllanib mana. Mana shunday holatda bajarishimiz mumkin. Keyin bu mashg'ulni bunday qilishimiz ham mumkin. Mana shunday holatda mana. To'g'riga ushlab olgandan keyin mana shunday tashlab yubormaymiz-da, to'g'ridan muvozanat ushlab qolamiz. Muvozanatni ushlab turish. Mana shunday holatda. Bu bir 10 marotaba yoki 5 marotaba bajargandan keyin tanamiz o'ziga bo'ysunmay qolishi mumkin. Mana shunday mashqni bajarish murakkabroq. Biz uchun oddiy tuyulyapti ko'pchilikka. Lekin mana shunday holatda ushlab qolish, muvozanatni muvozanatni ushlash rostdan qiyin bu narsada. Chunki og'irligi bor baribir. Men shu mashqni bajarib ko'rsam maylimi? Aynan muvozanat mashqi dedingiz. Yaxshi tushunib oldingiz-a, Shahzod? Yo'q, qo'l tekis turish kerak, Shahzod. Muvozanat tugul buni qo'lni ko'tarib turish sal murakkabroq ekan. Sal teparoq ko'taramiz. Mana shunday holatda gavdan to'rttamiz mana. Mana shunday holatda. Endi bajarib ko'ramiz. Xo'p, qo'lingiz. Aha. Qo'lni tekis emas edi Shahzod, qo'limiz buklangan holda. Ha, bunday ya. Aha. Pastroq, pastroq Shahzod. Ha. Orqaga qaytarasiz. To'g'ri? O'z erkin his qilib bajaring, erkin holat. Yo, bu anovi nima deydi? Yo, endi bilasizmi, bu yoqda hozir meni tanqidchim turibdi-da, birdan tanqid qiladi-da. Shundan odam sal hayajonda turadi. Qalay? Qani bering, men ham bajarib ko'ray. Negadir juda ham og'irligi bor. Ha, aytdim-ku mana, u chetdan turib gapirish oson-da, mana. Bir-biriga tekkizish kerak menimcha. Tekkizing-da bir-biriga, ana shunaqa. Bo'ldi mana. Azizlar, bugun bu sport turni nima deb nomlasa bo'ladi bu sportni? Gantelli mashqlar bo'yicha jahon chempioni Yulduz xonim Hayitovadan mahorat darsi. Birinchi marotabada yaxshi.
marotaba mayli, lekin bir narsani his qildim. Boya qo'llarda turganda juda ham osondek ko'ringan edi. Yengildek, lekin og'ir ekan. Buni bajarish menimcha ayollar bizga bu og'irlik qiladi. Yarim kilolik gantellar. Biroz kichkinaroqdan foydalanishimiz kerak. Nega bitta menga ham og'irlik qildi? Sababi chunki o'yladim, bajardingizmi? Kattaroq tosh bilan qilsa bo'lmasmikan? Juda yengil ekan. Uyga borgandan keyin yoki biron joyga borsam kattaroq tosh bilan qilaman desam, yo, birinchi mana shundan boshlash kerak ekan. Ya'ni bu o'sha insonda zo'riqish ham uncha paydo bo'lmaydi. Shu sekin-sekin oshirib borsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Narsa Shahzod, biz hozir bundan oldin ko'rsatgan mashqlari nisbatan yengilroq mashqlar edi, to'g'rimi? Nisbatan yengilroq, ha. Biz birdaniga eng qiyin mashqni boshlaganimiz uchun, biz uchun menimcha men ham aynan bu mashqlarni bajarganman, lekin mana bu mashq men uchun yangilik bo'ldi va eng asosiysi muvozanat deganlarida kuzatib turdim. Abdulhamid akamizda muvozanat juda ajoyib chiqdi. Qani men ham qo'limdan kelarmikan deb aynan mana shu mashqni bajarishni xohladim. Aynan qo'lga bajariladi bu mashqlar. Buni bajarganda mana qo'lni o'zini munday bajaramiz mana shunday holatda. Siz munday qilyapsiz, mana shuni noto'g'ri bajarlayapsiz. Ha, demak tana ketmasligi kerak. Qo'l o'ziga mana shunday holatda, bering mana shunday holatda. Siz kuch ko'ra kuchani bajaratib bir xillarni. Aqli esdan chiqib qolsa mana shunday qilyapsiz, bu noto'g'ri mashq. Mana shunday qo'lni o'ziga mashqlarimiz beryapmiz-da, chunki bu qo'l bilaklarda ozishiga, chiroyli shakllanishiga yordam beradi mana shunday holatda. Agar bunda bajara olmasak oddiy holatda mana shunday holatda ko'tarsak ham bo'ladi mana shunday holatda. Albatta nafas olishni yo'lga qo'yib olishimiz kerak. Mana oldiga ko'targanimizda boshimiz mana yaqin ketib qolmasin kerak. Mana shunday holatda. Belga ham bermaslik kerak. Belga ham bermaslik kerak. Qo'ldi o'ziga. Mana shunday holatda. Shu turishda bironta she'r o'qib bera olasizmi bizga? Yo'q. Tez aytib ber. Tez aytsa, ha, marhamat. Sanobar, Sanobar 8 ta somsani savatiga sanab soldi. Sanobar. 8 ta somsani savatga sanab soldimi? Qo'l harakatlaringizni to'g'irlang demadim so'zlarni. Tez aytishib, tez ayting deb. Yo'q, Shahzod, juda qiyin. Chunki men xayolim, butun diqqatimni mashqqa qaratayapman. Buni yarim kilolik gantelni ko'tarib mashq bajarayotgan insonlar juda yaxshi bilishadi. Voy, endi mikrofonni qanday ko'taraman buni qo'ygandan keyin? Aha. Endi mikrofon qo'lingizda xuddi yengilib qoladi, qanaqadir choy qoshiqchaga o'xshab og'irligi paydo bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Bu mashqni gantellar yordamida 6 xil ko'rinishda mashq bajardik. Buni 3 marotabadan mana shunday holatda 3 martadan 10 marotaba, buni ham 3 martadan 10 marotaba ko'taradi. Buni ham 3 marotaba 10 tadan 3 marotaba ko'taradi. Hammasini bajarayotganda tanamiz qiyshayib ketmasligi uchun oldiga ko'targanda bu orqa boshiga ketib qolmasligi uchun yonga ko'targanda bu yerga qiyshaymasligi uchun mana shunday holatda to'g'ri turib Abdulhamid aka agar nafaslar to'g'ri chiqarib bajaramiz. Deylik mana bajarayotgan hozir men o'zimda sezdim. Tosh og'irligi hisobiga baribir ko'tarayotganda tanam biroz muvozanatni yo'qotishni boshladim. Agar bunday holatda, ya'ni noto'g'ri bajarsa demoqchiman, qiyshayibroq ketsa, menimcha umurtqa pog'onasiga shikast yetsa kerak. Albatta, bu har bir mashq noto'g'ri bajarilsa, shakllanishimiz noto'g'ri bo'ladi. Qiyshiq bajariladi, mashq noto'g'ri bajarilgandan keyin bileklarda oldingi holatda o'zgarmasdan turaveradi. Hozir bir narsa yana aytib o'tdingiz, o'sha 70-80 kilolik insonlar uchun, demak, o'sha yarim kilolik toshdan boshlash kerak, to'g'rimi? Undan yoshroqlar, aytaylik, bolalarga yoki deylik 40 kilo, 50 kilolik vaznli insonlarga qancha bo'lish kerak toshning og'irligi? O'sib kelayotgan yosh o'g'il bolalarimizga yarim kiloligi bo'ladi. Qizlarimizga, ayollarimizga 300 gramlik, 400 gramlik gantellarimiz bor. Bu shundan foydalansa yaxshi bo'ladi. Uni ashi ko'paytirib boradi 5 tadan, 10 tadan, 15 tadan, 20 tadan. Hozirgi hali insonda men shuni qilib yoraman deydi-da, yarim kiloligini qiladi. 3 kundan keyin yoki 4 kundan keyin mashq qilishga ehtiyoji qolmay qoladi. Chunki tana o'zi charchaydi. Yuragida xohish bo'lganini tana charchaydi. Tana charchagandan keyin mashq insonni badaniga yuqmaydi. Shuning uchun oz-ozdan 300 gram, 400 gramdan faqat ko'proq bajarsin. Rosa bajaringiz ko'proq bajarsa yaxshi bo'ladi. Aytaylik, mana shunday gantelni topish muammo bo'ladigan insonlar bo'ladi-ku, o'rnini bosishi. Masalan, uy sharoitida bo'lganda, deylik, moliyaviy jihatdan yoki umuman topa olmaydigan insonlar bo'lsa,
qanday qilib mana shu gantelni o'rnini bosadigan biror-bir narsa yasash mumkinmi? Aytaylik, baklashkadan masalan. Bo'lmagan insonlar bo'lsa, moliyaviy tarafga, iqtisodiy tarafga bog'lanib, bunda masalan, hozir baklashkalarimiz bor, ichiga suv to'ldirib, baklashkani shunday ushaganda suv to'ldirib, yarim kilolik baklashkalar, yarim litr, 1 litrlik baklashkalar bor. Ana undan foydalansa ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa, qizlarimiz mana dezodorant sepadi, u ushashga qulay. Dezodorant tugagandan keyin ichiga turpoq to'ldirib turib, qum to'ldirsa og'ir bo'ladi. Qum to'ldirib olsa ham shundan ushashga qulay bo'ladi-da, qum to'ldirib bajarsa ham bo'ladi. Ko'rdingizmi shaxsan? Vaziyatdan chiqib demoqchi. Ha, hech qanaqa bahona o'tmaydi. Izlagan imkon topadi deydi-yu, o'zida xohish bo'lsa, sog'ligi uchun, qomati chiroyli bo'lish uchun, jamiyatga manfaat istashi uchun xohlaganda shug'ullansa bo'ladi. Va shu o'rinda men hozir mana bu gantelni qo'limga ushlab turib, bildimki, turish mana mikrofonga o'xshagan, yaxshi mikrofonim shunaqa og'irlikda emasdi. Bo'lmasa kun bo'yi qo'limiz og'rib qolgan bo'lardi. Yana bir bor sizga tashakkur bildiramiz. Bugungi ajoyib mashqlar. Foydali mashqlar uchun. Albatta, qolaversa mana bunaqangi gantellarni erinmasdan aynan teletomoshabinlarimizga chiroyli bir mashqlarni taqdim etaman deb tashrif buyurganingiz uchun yana bir bor sizga ko'rsatuvimizni kutib qolamiz. Ishlaringizga rivoj, kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat sizlarga. Muvaffaqiyatli bo'lsin kuningiz. Hurmatli teletomoshabinlar, biz o'tgan galgi ko'rsatuvimiz sonlarida, ya'ni sog'lom turmush tarzini targ'ib etish maqsadida qolaversa, inson kasallikni davolagandan ko'ra oldini olish bir ajoyib atama bor. Aynan mana shu atamani o'zlari ham aytdilar va shu borada o'zlarining fikrlarini bildirgan inson Azizbek Nizomovni yana bir bor taklif etdik talablarga binoan. Demak, Azizbek aka, yana bir bor sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Olmazor tumani tibbiyot birlashmasi bosh shifokori Azizbek Nizomov bugungi tong nafas ko'rsatuvimizning yana bir bor mehmoni hisoblanadilar. Azizbek aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. O'tgan son ko'rsatuvimiz kelganingizda sog'lom turmush tarzi haqida, umuman jismoniy tarbiya haqida gapirib o'tdingiz. O'zingiz ham mana shularga amal qilasizmi? Albatta, bu o'rinli savol, chunki har bir insonga biz yoki o'sha sog'lom insonga yetkazayotganimizda biz bunga o'zimizdan kechirgan holatda yetkazishimiz kerak. Agar biz shug'ullana olmasak yoki shug'ullanmasak, biz buni hech kimga yetkazib bera olmaymiz. Chunki biz mana birgina aytadigan bo'lsam, hozirgi gapingizdan biz sog'lom turmush tarzini aholiga gapirdik. Lekin uni qachon ko'rsatib beramiz? Nima uchun biz ko'rsatib bera olmaymiz? Shuning uchun bemalol ayta olaman, men bu bilan shug'ullanaman. Hattoki men o'zim ishxonamda ham o'sha o'zimni tibbiyot xodimlarimga kun davomida o'sha 2 marotaba ishda o'tirgan paytlarda muzikani qo'yinglar, soat 11 da va 3 da aynan vaqt belgilangan holatda muzika qo'yilganda hamma xonasidan chiqadi va jismoniy mashq bilan shug'ullanadi. Biz qachongi o'zimizdan kechirsak, keyingina yetkazib bera olamiz. Nima uchun musiqa qo'yilgan holda bajarishadi? Endi musiqa ham kayfiyatni ko'taradi, ham mashq bajarishga insonni yetaklaydi. Sho'x musiqaga yarim soat, daqiqa yarim soat davomida to'xtamasdan raqs tushgan inson xuddiki 1 soat o'sha jismoniy mashqlarni bajarganini natijasini olsa bo'lar ekan. Bu albatta to'g'ri fikr, chunki agarda biz jismoniy mashq bilan shug'ullanishga bir imkonimiz yo'q bo'lsa, har bir inson tanasini harakatini keltirish maqsadida raqsga tushish bilan ham bemalol jismoniy mashq bilan shug'ullansa bo'ladi degan gapni aytsak bo'ladi. Nimaga? Chunki raqsga tushayotganda inson tanasini harakatga keltiradi. Har bir musiqa yo'nalishi, bu mayte estrada, mayteki yoki bir o'sha o'zimizning milliy raqslarimiz yoki o'sha bir xorijiy raqs turlari ham insonni tana a'zolarini harakatga keltiradi. Va o'sha har bir musiqani notasiga moslab turib, inson harakatlar. O'zi bilmagan qoldi. Chunki mana oddiygina o'sha xorijiy raqslardan break dance deymiz, o'sha break dance ham inson aynan tana harakatini keltirgan holatda, u yerda gimnastika ham bor. U yerda bilasizmi, yengil atletika ham bor. Aynan o'sha raqs turiga mana sport turlari kirib ketishi va mana sizga jismoniy mashq. Demak, o'sha bahona topadigan insonlar uchun, aytaylik, vaqtim yo'q deydigan insonlar, masalan, raqsni yoqtiradigan insonlar bemalol uylarida musiqani baland qo'yib olib,
o'ynasalar ham jismoniy mashqni bajargan bo'lar ekan. Endi shu musiqani tinglab turib, o'sha aytganlarda insonga qanaqadir kuch, motivatsiya bag'ishlaydi. Mana ekobog'da ham ko'rsak, insonlar yugurishadi, quloqlarida quloqchinlar musiqa eshitishadi. Va men bir joyda eshitgandim, Yaponiyada shu tadqiqot uyushtirishgan ekan, ya'ni gullarni qo'yib, bitta gulga o'sha qanaqadir musiqa ikki xil bo'ladi-ku, qanaqa shovqin so'ronli bir g'alati musiqalar ham bo'ladi. Shuni qo'ysa, yana bir gullarga esa insonga yaxshi kayfiyat bag'ishlaydigan, bir sokinlik, bir ajoyib musiqani qo'yishgan ekan. Bir haftadan so'ng qarashganda bu, ya'ni sokinlik bag'ishlagan gul o'sib ketgan ekan, chiroyli bo'lib kurtaga yozgan bo'lsa, bu gul o'zidan-o'zi qurib qolgan ekan. Bu musiqani yana bir insonga o'sha foydali taraflari mevasini berdi. Faqat insonga, balki o'simlikka ham mana o'zini ta'sirini ko'rsatmay qolmagan. Azizbek, siz o'tgan songi ko'rsatuvimizda ta'kidlab o'tgan edingiz, o'sha sog'lom turmush tarziga nimalar kirishini. Fikrimcha, o'sha juda ko'p rivojlanib boryapti. O'sha noto'g'ri ovqatlanish, hatto dunyo bo'yicha ham shunday bir katta muammo bor. O'sha semizlik kasalligi hozir juda ham avj olgan va o'sha infarkt, insult ham aynan qon quyilishi va semizlik ortidan keladi, to'g'rimi? Demak, biz noto'g'ri ovqatlanyapmiz. To'g'ri ovqatlanishga nimalar kiradi? Respublikamizda 26 tuman va shaharlar eksperimental turlarga kirdi va bu tumanlarda aynan mana shu skrininglar o'tkaziladi. Bu skrininglar bu qandli diabet, bu arterial gipertoniya va skrining sportni targ'ib qilish. Endi biz agar alohida oladigan bo'lsak, bu noto'g'ri ovqatlanish bo'yicha aynan arterial gipertoniya yoki qandli diabetni kelib chiqishi bu noto'g'ri ovqatlanish oqibatidir. Semizlik. Mana men o'zimni tumanimdan misol qilib oladigan bo'lsam, hozir kunda men tumanda 374 ming aholi istiqomat qiladi. 374 ming aholini bugun kunda 1-dekabrdan boshlab turib, men bir oy davomida hozir reja qo'ydimki, aholini har biriga kirib, xatlovlar va antropometriya o'lchovlarini olib borish. Demak, o'sha vazni, yoshi va bo'yi. Vazni, bu ko'krak bel aylanasi va bo'yi. Endi agarda men buni hozirgi kundagi natijasini aytadigan bo'lsak, mana men hozirgi kunda 42% aholini tekshiruvdan o'tkazdim. Aynan siz bergan savolingiz juda ham o'rinli bo'ldi. Menda hozirgi kunda semizlik ortiqcha vazinlik 71% ni tashkil qilyapti. 71%. Bu qo'rqinchli raqam. Yana siz oxirgacha bormagansiz. Lekin mana men sizga hozir Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bir statistikasini keltiradigan bo'lsam, 2030 yilda o'lim holatini asosiy sababi bu ortiqcha vazinlik, ya'ni noto'g'ri ovqatlanish bo'ladi. Shuning uchun biz hozir kunda har bir xonadonlarga kirib, o'zimni patronaj hamshiralarimga, o'zimni tibbiyot shifokorlarim bilan birgalikda kirib, aholi orasida to'g'ri ovqatlanish madaniyatini ham tushunchasini etib o'tyapmiz. Bu nima uchun kerak? Ayni kunda bu birinchi navbatda ortiqcha vaznni oldini olish, ayni damda bu arterial gipertoniyani oldini olish va qandli diabet kasalligini oldini olishga qaratilgan tadbirlardir. Endi agar mana oddiygina siz bilan boya ko'rsatuvdan oldin ham gaplashdik, o'sha bugun kunda ayniqsa bolalar o'rtasida fast food yoki hattoki mana hozir gapingizni bo'ldim, uzr so'rayman. Bolalar o'rtasida faqat katta yoshlar, maktab yoshli bolalarda biz kuzatyapmiz, o'sha to'lacha bo'lib ketgan. Haddan tashqari bu kasallik belgilarimi yoki noto'g'ri ovqatlanishmi bu ham? Bugun kunda mana biz antropometriya o'lchovlarini olib borganimizda maktablarga ham kirib boryapmiz, to'ppa to'g'ri aytdingiz. Bolalarda o'sha ortiqcha vaznlik kuzatilyapti. Bu bilasizmi? Bu tug'ma emas. Yoki bu genetik kasallik emas. Bu orttirilgan. Ya'ni hayoti davomida noto'g'ri ovqatlanish turiga o'zini boylagan. Aynan fast foodlar bugun kunda o'sha maktab o'quvchilari o'rtasida uchrab turdi. Bu fast food, gamburger, bu hot doglar. Ota-onalar men bir narsaga hayron qolaman. Farzandiga pul beradi. Farzandi borib fast food, gamburger, hot doglarni kiryeshki, chipslarni yaxshi ko'rishadi. Chipslarni xarid qilgan holatda uni iste'mol qilishadi. Uni yana miriqib iste'mol qilishadi. Qaniydi, agarda bugungi kunda har bir ota-ona farzandiga maktab uchun o'sha tushlik qilish uchun har bir ota-ona uyidan tushlik tayyorlab berib, sumkasiga solib, portfeliga o'sha maktabga berib yuborsa. Bu bilasizmi? Bugungi kunda men o'ylaymanki, ota-onalarimiz dangasalik. Haqiqatan ham dangasalik.
biz uchun mana oldinlari xalqimiz biladi, eskilar biladi, ota-onalar qilib berishgan-ku. O'shanda ham biz xuddi yoki fasvetlar yo'q edi. O'sha maktabga borib, bir partada chiroyli qilib, hattoki talashgan paytlarimiz bo'lgan. Deylik, sizda nima bor edi, senda nima olib kelding, men nima olib keldim degan holatlar bo'lgan. Nima berdi? Hadin nima berdi degan fikrlar bo'lardi. Menga shunaqa qilib berishmasdi. Sababi uyimiz yaqinda. Yugurib borib ovqatlarni yana qaytib kelardi. Meniki ham yaqin edi, lekin baribir o'sha sinfdoshlar orasida o'tirib yegan, ayniqsa olib kelgan qat yeyishi zavq g'ashta boshqacha. Sinfdoshlarimnikini yerdim, o'zim ham bormasdim. Bu yaxshi. Demak, o'sha gamburgerlar, bu o'z-o'zidan chala pishirilgan taomlar turiga kiradi. Yoki mana o'sha gamburger disimo qilganda insonda semizlik. Chunki gamburger tarkibida bu kolbasa bor. Yoki kotlet bor. Buni tarkibida esa hayvon yog'lari bor. Biz hayvon yog'larini kamaytirishimiz kerak. Yoki o'sha chips tarkibida kraxmal yoki kimyoviy vositalar bor. Yoki kir yeyishga qotgan noladigan bo'lsak, oldinlari o'sha suxariklar, qattiq non deymiz, uyda haligi nonlarimizni bolalarimiz uchun tishlari mustahkam bo'lishi uchun yoki bir ichki tishni oldini olish maqsadi biz suxariklar qilib berardik. Va qolingi hozir bu ham dangasalik deyana desam bo'ladi. Tayyor kireshkini sotib olib, bolalarimizga beryapmiz. Kireshki bu tarkibida tuz miqdori ko'p va sho'r bo'ladi. Bu esa o'z navbatda bolada yoki har bir iste'mol qilgan shaxsda oshqozonni buzilishiga olib keladi. Bu 12 barmoq ichakda buzilishlar, bu o'sha oshqozondagi buzilishlar yoki gastrit yoki 12 barmoq ichakni yallanishiga ham olib keladi. Chunki organizmda oshqozonda kislota oshib borishi bilan kuzatiladi. Menimcha ishtahani yo'qolishiga ham olib kelsa kerak. Chunki uchida rang beruvchi, ta'm beruvchi moddalar bor. Bolalar oddiy taomdan bunga qiziqadi, o'sha ishtahasini bo'g'ib qo'yadi. Va o'z-o'zidan oddiy taom yoniga qo'yganingizda iste'mol qilmaydi, kireshkini iste'mol qilishga o'tadi. Bu esa o'z navbatida zararli, shuningdek markaziy asab tizimiga ham ta'sir qiladi. Bolalar stress holatiga tushadi va doimiy ravishda stressda yuradi. Bu juda ham yomon. Chunki hozir bilasizmi, kuzatganmisiz shaxsan, juda ko'pchilik meni farzandim asabiylashadi, gapirsam ko'tara olmaydi, injiq bo'lib qoladi degan holatlar ko'p eshityapmiz. Ovqatlanishga bog'liq ekan, qarang. Albatta, o'sha har bir ota-ona agar farzandiga e'tibor bilan qaratsa, har biri bugungi kunda o'sha farzand bugungi kunda stress holatiga tushgan. Yuqorida aytib o'tganmiz, kir yeyishki yoki o'sha gamburger. Yana bitta bir xil uch mahalam fast food deydi. Ertalab ham, tushlikda ham, kechqurunda ham. Hozir yana bitta turga qarataman, to'g'ri aytdingiz, bu gazli ichimliklar. Biz energetik napitkalarni beramiz. Mana shu bolani stress holatiga tushirib qo'yadi. Ham asabini charchatadi. Shuningdek, xotirasini ham pasaytiradi. Agarda bugun kunda biz bolalarimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bolalar maktablarda she'rlar yodlaydi. She'r beramiz. Uyda biz uni miriqib yodlab turamiz. Bola yodlab boradi, lekin bir haftadan keyin shu she'rni bir tajriba sifatida so'rab ko'ring, aytib bera olmaydi. Chunki o'sha gazli suvlar natijasida iste'mol qilish natijasida bu xotirani o'zidan o'zi pasayishiga olib kelishini kuzatamiz. Shu uchun ko'proq bolalarimizga tabiiy sharbatlar yoki o'sha uyda turib o'zimiz tayyorlagan kompotlarni berilishini namatak damla bersa bo'ladi. Turli damlamalar. Endi hozir suhbat jarayonida nafaqat sog'lom turmush tarzi, balki o'sha shuni guvoh bo'ldim, ya'ni o'zim uchun bilib oldimki, shu stress holatga tushishi qolaversa, insonni aqliy faoliyati ham aynan ovqatlanishga bog'liq ekan. Bolalarni tushundik. Ovqatlanishi sabab bo'ladigani, kattalar orasida qana nima sabab bo'lyapti? Semizlik bo'lib ketyapti. Juda ko'p kuzatilyapti bu narsa va qolaversa, o'zini semizligidan, ortiqcha vaznligidan aziyat chekib shikoyat qiladiganlar ham ko'p bo'lyapti. Albatta, hozir o'rinli savol berdingiz, chunki ayniqsa kattalarda biz ko'proq hayvon yog'larini iste'mol qilyapmiz. Men o'tgan ko'rsatuvimizda ham aytgan edim, ko'proq bizning mamlakatimizda o'sha miriqib iste'mol qiladigan taomimiz bu osh yoki bir xamirli taomlar, tansiq taom deymiz. Va qolinki, agarda har bir inson bugungi kunda o'sha yog' miqdorini kamaytirsa, to'g'ri ovqatlanish madaniyatiga e'tibor bersa yoki bizda bir urfga kirgan sana bo'ladi, choyxona yo'q, och qolamizda, biz albatta tushlikni kutishimiz kerak.
och qolamizni biz albatta kechki taomni kutishimiz kerak. Inson unaqa bo'lmasligi kerak. Kam-kam yeb, qornimiz ochgan mahali, demak ovqatlanishimiz istimol qilishimiz kerak. Ko'proq vaqtda iste'mol qilishimiz kerak. Aynan kerakli paytda. Biz qornimiz ochiqib keyin iste'mol qilamiz. Va qolinki mana hozir aytdingiz, choyxona. Nima bo'ladi o'sha jarayonda? Mana qornimiz deylik, aytaylik men hozir nonushta qilmadim. Bu jarayonda oshqozonda nima sodir bo'ladi? Biz o'shanda qornimiz ochgan paytida biz oshqozonimizga yuklama beryapmiz. Biz yuklama bergandan keyin borib dasturxonga o'tirib, taom iste'mol qilganimizdan keyin biz taomga ochlik bilan qaraymizmi? Me'yordan ko'proq iste'mol qilamiz. Biz me'yorda emas. Mani qornim to'ysa-da, men endi kechgacha mazza qilib yursam degan fikr bilan iste'mol qilamiz. Va o'ylamaymizki, men o'sha qornim ochganda sal o'sha tizimga, markaziy asab tizimiga signal kelganda men yana iste'mol qilishimizni o'ylamaymiz. Biz albatta kechki taomni kutamiz. Va qolinki har bir inson uni kutmaslik kerak. Yoki mana yana bir bor. Erkaklarimiz bugungi kunda choyxonani biz juda ham yaxshi ko'rishamiz. Yaxshi ko'ramiz. Choyxonaga borgandan keyin yoki qozonqob buyurtma qilamiz. Va o'sha qozonqob oshni iste'mol qilgandan keyin bizda harakati yo'q. Biz choyxonada o'tiramiz. O'sha dildan suhbatlashamiz, o'sha do'stlar bilan, birodarlar bilan. Va uyga borib uxlanadi albatta. Va albatta uyga ketgandan keyin to'g'ridan to'g'ri uyquga qarab ketamiz. Lekin ming afsuski harakat qilmaymiz. Bu osh, bu qozonqovoq insonni uyquga tortadi. Uyquga tortgandan keyin biz erinchoq havodan kasal bo'lib, o'zimizni yotog'imizga borib yotishni o'zimizga afzal ko'ramiz. Va qolinki biz iste'mol qilgan taomni albatta kechki sayr natijasida biz hazm qildirishimiz kerak. Hazm qilgan paytda organizmda moddalar almashinuv bo'ladi. Organizmda ovqat hazm bo'ladi. Va qolinki eskilarning gapi toza havo tanga davo bo'lishi kerak. Rahmat aytamiz. O'sha tong nafasi orqali mana shunday qimmatli ma'lumotlarni bizga yetkazganingiz uchun katta rahmat. Eng avvalo vaqtingizni ayamasdan mana shunday foydali bo'lgan ma'lumotlarni yetkazganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Azizlar, bu qimmatli ma'lumotlarni bizga Olmazor tumani tibbiyot birlashmasi bosh shifokori Azizbek Nizomov taqdim etdilar. Rahmat, yana ko'rishamiz nasib etsa. Salomat bo'ling.